Sizni bu sizga ta'kidlaganimizdek, Abituriyent loyihasida ishtirok etayotgan barcha o'quvchilar kecha boyvachcha bo'lishdi. Cash flow o'yini hamyon yo'g'at. Hamilar faqat Abdulla degan to'g'ri bo'ladi. Qizil forma. Nomini qizil Adidas deyishadi. Sodir. Nimagadir u bola xafa bo'lib ketdi. Mana shu Abdulla degan bola shu bo'ladi. Ne siz xafasiz? Hamma xursand bo'lgan, ne siz xafasiz? Kecha men bankrot bo'ldim. Bankrot bo'lganlar ham mana ertalab nonushtaga qo'yiladi. Albatta. Bankrotmisiz, bankrotmasmisiz, target etib ketib har doim siz uchun har doim imkoniyat eshiklarini ochib beradi. Targetda abituriyent kino loyihasi biz bilan bo'ladi.